Dunyo bo'ylab, xususan AQShda ham millionlab odamlar epilepsiyadan aziyat chekadi. Bu nevrologik kasallikka shifo topishda bemorlar olimlarga yordam bermoqda. Janet Hoffman miyasining bir parchasini shu sohadagi tadqiqotlar uchun hadya qildi. Yanvar oyida Janet Hoffman jarrohlarga bosh miyasini ochishga ruxsat berdi. So in order to do these surgeries, that part of the brain is going to be removed. Miyaning tirik hujayrasi epilepsiya bo'yicha tadqiqotimiz uchun, fan taraqqiyoti uchun o'ta muhim. Hoffman epilepsiyaga chalingan. 30 yildirki tutqanoq uni azoblaydi. Jarrohlar uning miyasidan epilepsiyaga sabab bo'ladigan bir bo'lakni ajratib oldi. Ana shu nodir to'qima izlanish maqsadida tadqiqotchilar ixtiyoriga topshirildi. If the cells were not viable, agar to'qimadagi hujayra yashovchan bo'lmaganida, uning dinamik xususiyatlarini o'rganishning imkoni bo'lmasdi, xususan uning elektrik faolligini ham. Xodimlar miya to'qimasini muzlatgan holda laboratoriyaga yetkazib beradi. Hoffmanning bu hadiyasi tadqiqot uchun imkoniyat yaratdi, deydi olimlar. We can't do any of this work. Tadqiqot uzluksiz davom etishi uchun mahalliy shifoxonalardan shunday to'qimalar olib turishimiz lozim. Kasallikni tuzatish yo'lidagi ilmiy ishlarimiz uchun miyasining bir parchasidan kecha oladigan saxiy bemorlar kerak. Tadqiqotchilar hujayrani sun'iy orqa miya suyuqligiga solib, to'qimani laboratoriyaga zudlik bilan yetkazib beradi. Laboratoriyada mutaxassislar to'qimani ehtiyotkorlik bilan mayda bo'laklarga bo'lib o'rganishni boshlaydi. Tadqiqotlarimiz davom etar ekan, hujayraning bu turi signallarni qanday qabul qilib, unga qanday reaksiya berishini tushunib olamiz. Jarayonni nazorat qilish yo'lini izlaymiz. Janet Hoffman muhim tadqiqotga hissa qo'sha olgani bilan faxrlanadi. Kimlarningdir hayoti izga tushishiga yordamim tegadi, deb o'ylamagan edim. Shifokor ham, olim ham emasman. Lekin kimningdir farzandi yoki yaqinining shifo topishiga nafim tegishi mumkinligi g'urur bag'ishlaydi. Miya faoliyatining yangi va samarali muolajalari paydo bo'lishi uchun Hoffmanga o'xshagan donorlarning roli beqiyos. Arash Arabasadi, Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.